el boshiga ish tushsa, etigla suv kechgan xalq, to'plansa har baloning tugunini yechgan xalq, matonat qarshisida nima bo'pti sardoba? Kerak bo'lsa daryoni sipqorgan xalq, ichgan xalq. Kecha bo'ron, bugun sel, sinov berdi haq bizga. Sinovlarning ortidan bersin kuchu shaxt bizga. Tinim yo'q, halovat yo'q, bo'ysunmaydi vaqt bizga. Ko'mak uchun qush misol, qanot bo'lib uchgan xalq. Bir mayizni 40 bo'lib yegan bizlar emasmi? Xalqqa madad bo'lguvchi bir shirin so'z emasmi? Chin mehrsiz emasmi? Muhabbat siz emasmi? Topganini ko'tarib Sirdaryoga ko'chgan xalq. Azal ofat yog'ilsa podsholar kelgan otda. Himoyaga otlangan har qandayin holatda Sardobadan avvalroq Qorako'lda, Olotda yurt boshi bilan qalban vertolyotda uchgan xalq. Suv balosi chekinda, duolarda sehr bor. Rost bo'lsin yaratganning sinov bergani bir bor. Qarang, qanday xoksor, qayda shunday mehr bor. Yer yuzini suv bossa, bolasini quchgan xalq. El boshiga ish tushsa, etigla suv kechgan xalq. Kerak bo'lsa daryoni sipqorgan xalq, ichgan xalq.